Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana men Saidullayev Shohrux, Galaktika o'quv markazi. Sizlar bilan bugun o'rganadigan mavzuimiz og'irlik kuchi ta'siridagi vertikal harakat. Ya'ni jismni biror bir balandlikdan erkin tarzda qo'yib yuborsak yoki bo'lmasam vertikal tarzda uloqtirib yuborsak, u qanday tezlik bilan harakatlanish haqida yoki bo'lmasam qanday tezlanish bilan harakatlanish haqida umumiy holatda u qanday harakatlanish haqida gaplashamiz. Demak, boshladik. Demak, umumiy holatda qaraydigan bo'lsak, biror bir jismni yuqoridan tashlab yuboradigan bo'lsak, u og'irlik kuchi ta'sirida pastga qarab tezlanuvchan harakat qiladi. Trajektoriyasi esa to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi. Agar uni boshlang'ich tezlik bilan gorizontal holatda otib yuborgan bo'lmasangiz. Demak, uni vertikal tarzda pastga tashlab yuborsak, uning trajektoriyasi to'g'risidan iborat bo'lar ekan, uning tezlanishi doimiy bo'ladi va u ya'ni erkin tushish tezlanishi bilan harakatlanadi. Demak, biz bilamiz erkin tushish tezlanishi 9.8 metr tasm sekund kvadrat yoki bo'lmasa buni 10 metr tasm sekund kvadrat deb olishimiz mumkin edi. Demak, uning harakati albatta to'g'ri chiziqli tekis tezlanuvchan harakat bo'lar ekan. Demak, qarab o'tamiz. Mana shu jismni pastga qaratib V0 tezlik bilan uloqtirib yuborsam qanday holat bo'ladi? Demak, u tik pastga qarab tezlanuvchan harakat qiladi. Demak, mana shu yerga kelganda uning tezligini V deb faraz qilamiz. Demak, ma'lum bir t vaqtdan so'ng u qandaydir h masofani bosib o'tdi. Mana shu h masofani bosib o'tishi unga t vaqt kerak bo'ldi va u v tezlikka erishdi, v0 tezlikdan. Demak, biz bilamizki, tekis tezlanuvchan harakatda oniy tezlik v barobar bo'lar edi v0 plusdan at edi. Demak, bizga bu yerda hozir tezlanishimiz jga teng bo'lganligi uchun bu yerda jt deymiz. Demak, uning harakati demak v barobar v0 plusdan jt ko'rinishda bo'lar ekan, uning tezligi oniy tezligi. Demak, u h masofani bosib o'tdi. Demak, umumiy holatda h barobar bo'ladi. Bizda formulalar juda ko'p, biz xohlaganimizdan foydalanamiz. Ya'ni bir yodga solib olamiz. Tekis o'zgaruvchan harakatda jismning ko'chishi mavzusini bir takrorlab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, umumiy holatda demak yo'limiz v o'rtacha ko'paytirilgan t qilib olsak, demak o'rtacha tezligimiz v plus v0 taqsim 2 ko'paytirilgan t tarzida olishim mumkin yoki bo'lmasam h barobar bo'ladi v0 t plusdan jt kvadrat taqsim 2 ko'rinishida yoki bo'lmasam h barobar bo'ladi v kvadrat minusdan v0 kvadrat taqsim 2 j ko'rinishida olishimiz mumkin bo'ladi. Agar bizdan ma'lum bir t vaqtdan keyingi yoki bo'lmasam ixtiyoriy delta t vaqtda, ya'ni tinchi vaqt deylik, eninchi vaqtda bosib o'tgan yo'lni balandligini so'rab qolsa, demak delta hn barobar bo'ladi v0 plusdan j taqsim 2 2m minus 1 ko'rinishida olishimiz mumkin bo'ladi. Siz bilan ko'rib o'taylik, agar jism v0 tezlik bilan uloqtirilmasa, ya'ni tekis tashlab yuborilsa, ya'ni boshlang'ich tezliksiz shunday qo'yib yuborildi, ya'ni xususiy holatda olamiz v0 barobar 0 holatni. Unday bo'ladigan bo'lsa, oniy tezligimiz v barobar bo'ladi jt ga. Balandlik, ya'ni bosib o'tgan balandligimiz h barobar v taqsim 2 t olishimiz mumkin yoki bo'lmasam h barobar jt kvadrat taqsim 2 olishimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam h barobar deymiz. Demak, bu yerda v kvadrat taqsim 2 j olishimiz mumkin bo'ladi. Yoki n-chi sekundda bosib o'tgan masofasi, ya'ni balandligi hn barobar bo'ladi j taqsim 2 2m minus 1. Demak, sizga hozir bir ajoyib sinni ochaman. Demak, ko'rib turibsizki, demak n-chi sekundda bosib o'tgan yo'l formulamiz j taqsim 2 2m minus 1. Demak, bundan xulosa keladiki, 2m minus 1 bu tog' son degani, demak ixtiyoriy vaqtlar oralig'idagi masofalarning ixtiyoriy n-chi sekundlardagi masofalarni
Nisbatini sorasa biz demek tok sonlar o'sha songa to'g'ri keluvchi tok sonlar nisbatini olishimiz mumkin ekan. Misol uchun delta h 7 taqsim delta h 5 dedi. Demek nima qilamiz? Demek 7-chi sekund va 5-chi sekundni olamiz. Demek 7-chi tok sonimiz bizga nechaga teng bo'ladi? 7-chi tok sonimiz 13-ga teng bo'ladi. Demek endi bizga 5-chi tok sonimiz esa 9-ga teng bo'ladi. Demek ko'rib turibsizki 7-chi va 5-chi sekundlarda bosib o'tgan yo'llarimiz demek 13 taqsim 9 ko'rinishda bo'lar ekan. Xuddi shunday 7-chi va 5-chi sekundlarda erkin tashlab yuborilgan jismning bosib o'tgan masofalarini nisbati demek xuddi o'sha sekundga to'g'ri keluvchi tok sonlarning nisbati kabi bo'lar ekan. Endi biz ba'zida bizga balandlikni beradi. Ya'ni jism h balandlikdan tashlab yuborildi, u qancha vaqtda yerga tushadi deb so'raladi. Unday holatda demak bizga yordamga keladi. Demak h barobar jt kvadrat taqsim 2 formulani oladigan bo'lsak, mana shu yerdan t ni topadigan bo'lsak, demak t barobar bo'ladi ilzosida 2 h taqsim j ko'rinishda bo'ladi. Agar jism erkin tashlab yuborilsa, xuddi shu formula bilan aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni h balandlikdan erkin tashlab yuborilgan jismning uchish vaqti deb qarasak bo'ladi. Demak, ma'lum bir, bizga noma'lum bo'lgan qandaydir bir balandlikdan tashlab yuborilgan jism oxirgi delta t vaqt ichida delta h masofani bosib o'tdi. Uning uchish vaqti va tushish balandligini qanday topamiz? Demak, qandaydir h balandlikdan jismni tashlab yubordik. Va u yerga kelib tushdi. V tezlik bilan uriladi. Demak, boshlanish tezligimiz albatta V0 0 ga teng. Ya'ni uni erkin tashlab yuborilik qanday balandlikdan? H balandlikdan. Demak, keling ma'lum bir mana shu delta t vaqt qaraganimiz uning tezligi V1 bo'lgan deymiz. Mana shu yerda demak delta h masofani delta t vaqt ichida bosib o'tdi deymiz. Mana bu yerda bizga esa h1 masofa bo'ladi. Ya'ni h1 masofa bu demak oxirgi delta h masofagacha bo'lgan masofa. Endi mana shu joyda qarab o'tadigan bo'lsak, demak biz mana shu delta h degani o'zi nimaga tengligini aniqlab olaylik. Demak delta h barobar bo'ladi. Demak mana bu yerda mana shu delta h masofaning boshlang'ich tezligi v1 tezlikni bo'ladigan bo'lsak, v1 delta t plusdan mana bu yerda esa j delta t ning kvadrat taqsim 2. Ma'lumot uchun aytib o'taman, bizga delta h berilgan, delta t berilgan va bizga albatta aniq j. Mana shu 3ta qiymatlar aniq. Demak, bizga kerak h. Ya'ni umumiy balandlik kerak bo'ladi. Demak, delta h shunga teng bo'ldi. Endi v1 tezligimiz nimaga teng? Demak, v1 barobar bo'ladi v0 plusdan j t1 deb olsak, demak t1 mana bu masofani, ya'ni h1 masofani bosib o'tishing ketgan vaqt. Mana shu yerdan v1 tezligimiz v0 plusdan j t1 ga teng bo'ladi. Mana shu v1 ni o'rniga demak olib kelib qo'yaman. Demak delta h barobar bo'ldi bizga v0 plusdan j t1 ko'paytirilgan delta t plusdan j delta t ning kvadrat taqsim 2. Albatta v0 bizga 0 ga teng, shuning uchun ham delta h barobar bo'ladi j t1 delta t plusdan j delta t ning kvadrat taqsim 2. Keling biz ikkala tarafni ham bo'lib yuboramiz. Ya'ni j delta t ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, demak delta h taqsim j delta t barobar bo'ldi t1 plusdan delta t taqsim 2 ko'rinishga ega bo'ladi. Mana shu yerdan biz t1 vaqtni topadigan bo'lsak, barobar bo'ladi, demak t1 vaqtimiz teng bo'ladi delta h taqsim j delta t minusdan delta t taqsim 2. Endi biz hozir mana bu birinchi qismni bosib o'tishing ketgan vaqtni aniqlab oldik. Endi bizga aslida u emas, umumiy vaqt kerak. Vaqt ham kerak. Umumiy vaqt kerak. Demak, umumiy vaqt deganimiz t vaqtimiz barobar birinchi qismni bosib o'tish uchun ketgan vaqt va mana bu delta t vaqt bo'ladi, to'g'rimi?
Demek delta t vaqtida t1 demek umumiy t vaqtini beradi. Yani hash masofani bosib o'tish uchun ketgan t vaqtini beradi bizga. Mana shu yerdan oladigan bo'lsam, endi olib borib qo'yaman o'rniga t1ni. Demek t barobar bo'ladi bizga. Demek delta hash taqsim j delta t plusdan delta t minusdan delta t taqsim 2 ko'rinishda oladigan bo'lsak, demek bundan buni ayirsak, demek t barobar bo'ldi delta h taqsim j delta t plusdan delta t taqsim 2 ko'rinishda olishimiz mumkin bo'lar ekan. Demek biz umumiy holatda nimani aniqlab oldik? Uchish vaqtini aniqlab oldik. Mana shunday aniqlanar ekan uchish vaqti. Endi uchish vaqti aniq bo'lgandan keyin bemalol u tashlab yuborilgan balandlik topish mumkin. Ya'ni h barobar j t kvadrat taqsim 2 formuladan, demek uning tashlab yuborilish balandligini ham topib olishi mumkin bo'ladi. Sizlar bilan bugun o'rganmoqchi bo'lgan ma'lumotlar qisqacha shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Aytgancha, doimgi gapim, o'z ustingizda ko'proq ishlang. Shundagina yuqori natijalarni olishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling.